2025-yil tarixga kirdi. Ammo ko'pchilik kutgan natijalar bilan emas. O'tgan yili insoniyat halokatlarni nazorat qilish imkoniyati bo'lgan bir necha muhim fursatlarni qo'ldan boy berdi. Afsuski, bu ofatlar rivojlanishda davom etmoqda. Insoniyatning boshlanib ketgan voqealar rivojini o'zgartirish imkoniyati qoldimi? Javoblarni bugungi sonimizdan topasiz. Ma'lumki, mikro va nanoplastik iqlim jarayonlarining bevosita ishtirokchisiga aylanib, shundoq ham kuchayib borayotgan tabiiy ofatlarning g'ayritabiiyligini, kuchini va oqibatlarini bir necha barobar oshiryapti. Okean suvlarining issiqlik o'tkazuvchanligini o'zgartirib, plastik zarrachalari atmosfera va okean o'rtasidagi issiqlik almashinuvini izdan chiqaryapti va okeanni ulkan energiya akkumulyatoriga aylantiryapti. Bu issiqlik atmosferaning potensial va kinetik energiyasiga aylanyapti. Aynan shu ortiqcha energiya tropik siklonlar, bo'ronlar, g'ayritabiiy shamollar, quyunlar va boshqa dinamik tizimlarning kuchayishiga sabab bo'lyapti. Tropik siklonlar. (2025-yilgi tropik bo'ronlar mavsumi yildan-yilga kuchayib borayotgan tendensiyani tasdiqladi. Bu hodisalarning umumiy soni sezilarli darajada oshmayotgan bo'lsa-da, kuchli bo'ronlarning ulushi ortib boryapti. AQSh Milliy okean va atmosfera tadqiqotlari boshqarmasining ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan yilgi mavsumda Atlantika havzasida 13 ta nomlangan bo'ron paydo bo'lgan. Ularning 5 tasi dovulga aylangan, 3 tasi eng yuqori 5-toifaga yetgan. Butun kuzatuvlar tarixida bunday holat faqat bir marta 2005-yilda sodir bo'lgan edi. Bu tashvishli signal, chunki o'tgan yilgi mavsum 2005-yildagidek g'ayritabiiy faol bo'lmasa-da, baribir 3 ta kuchli dovulni keltirib chiqardi. Ayniqsa Melissa tropik dovuli e'tiborga loyiq. U butun kuzatuvlar tarixidagi eng kuchli bo'ronlardan biri deb tasniflandi. Unda shamol tezligi soatiga taxminan 406 kilometrgacha yetdi. Bu okean ustidagi tropik siklonda qayd etilgan rekord shamol tezligidan soatiga taxminan 6 kilometr tezroq va yer yuzida o'lchangan eng tez shamol tezligidan soatiga atigi 1 kilometr sekinroq. Oktyabr kuni 5-toifaga yetgan Melissa to'foni Yamayka qirg'oqlariga deyarli 300 km/soat tezlikdagi shamol bilan tashlandi va mintaqadagi 174 yillik ob-havo kuzatuvlari tarixidagi eng kuchli bo'ronga aylandi. Orol aholisining 4/3 qismi elektr energiyasi va aloqadan mahrum bo'ldi. Yamaykaning butun hududi ofat zonasi deb e'lon qilindi. Mahalliy aholi sodir bo'layotgan voqealarni dahshatli kinodagi sahnaga o'xshatdi. Gugurt cho'pidek singan palmalar, loyga botgan yo'llar va derazalargacha suvga cho'mgan uylar. Ofat 19 kishining hayotiga zomin bo'ldi. Melissa to'foni Karib havzasining boshqa mamlakatlariga ham ta'sir ko'rsatib, ortidan tartibsizlik va qurbonlarni qoldirdi. So'nggi 10 yil ichida birinchi marta AQShning materik qismiga birorta ham tropik dovul yetib bormadi. Lekin bu holat xavfli barqarorlik tasavvurini yaratadi, chunki u bo'ron faolligining pasayishi bilan bog'liq emas. Barqaror atmosfera anomaliyasi sharqiy qirg'oq bo'ylab past bosimli pastlik hal qiluvchi rol o'ynadi. U himoya to'sig'i vazifasini bajarib, yirik bo'ronlarni Atlantika okeaniga yo'naltirdi. Bu mamlakatga vaqtinchalik nafas rostlash imkonini berdi, ammo global xavfni kamaytirmadi. Tinch okeanining g'arbiy qismida Ragasa super to'foni eng kuchli deb tasniflandi. 22-sentyabr kuni u Filippin orollarini bosib o'tdi. Shamolning doimiy tezligi 265 km/soatdan oshib, ba'zan 295 km/soatgacha kuchaydi. To'fon suv toshqinlari va ko'chkilarni keltirib chiqardi. Aviareyslar, paromlar va baliq ovlash to'xtatildi. Biroq odamlarni olib ketayotgan bir baliqchi kemasi to'lqinlar va shamol hujumiga duchor bo'lib, natijada 7 kishi halok bo'ldi. Tayvan orolida Ragasa to'foni misli ko'rilmagan jala yog'ishiga sabab bo'ldi. Ba'zi joylarda 1000 mm ga yaqin yog'in yog'di. Hualien uyezdida bu tabiiy to'g'onning yorilishiga olib keldi. 60 million tonna suv Guanfu sayyohlik qishlog'iga oqib tushdi. Loy va balchiq oqimlari tsunamiga o'xshab uylar va avtomobillarni uloqtirib ketdi. Kamida 17 kishi halok bo'ldi.
Avvalgi iqlim tahlillarimizda tabiiy ofatlarning ketma-ket yuz berayotgani va har bir yangi ofat ko'pincha avvalgisidan kuchliroq bo'layotganini qayd etgan edik. 2025-yilda bu holat yanada kuchaydi. To'fonlar shunchalik tez-tez sodir bo'ldiki, Janubi-Sharqiy Osiyo aholisi tiklanishga ulgurmay qoldi. Halokatli Ragasa super to'fonidan bir necha kun o'tib, 26-sentyabr kuni Filippinga Boavoy tropik bo'roni tashlandi. 2 kundan so'ng Janubiy Xitoy dengizida kuchayib to'fonga aylangan Boavoy Vyetnamga zarba berdi. Faqatgina markaziy Vyetnamning o'zida 144 mingdan ortiq uy zarar ko'rdi. Katta hududlar elektrsiz qoldi. 26 ming gektardan ortiq sholi va boshqa qishloq xo'jaligi ekinlari nobud bo'ldi. Butun mamlakat bo'ylab tabiiy ofat 56 kishining umriga zomin bo'ldi. Mutaxassislarning baholashicha, Boavoy to'foni eng noyob va g'ayri-tabiiy ofatlardan biriga aylandi. Uning Janubiy Xitoy dengizi bo'ylab harakatlanish tezligi odatdagidan deyarli 2 baravar oshib, soatiga 35 kilometrga yetdi. Xating provinsiyasida esa u haddan tashqari uzoq, 11 soatdan ortiq davom etib, mintaqadagi barcha kuzatuvlar tarixidagi eng kuchlisi bo'ldi. Garchi 4-noyabr kuni Filippinning Cebu viloyatiga tashlangan Kalmaegi to'foni shamol tezligi bo'yicha eng kuchlisi bo'lmasa-da, uning sekin harakati va haddan tashqari yog'in yog'dirishi uni o'ta xavfli qildi. Filippinda kamida 269 kishi halok bo'ldi. Hukumat ma'lumotlariga ko'ra, qurbonlarning aksariyati cho'kib ketgan. Tropik siklonlarning shakllanish hududlari uzoq vaqt davomida aniq belgilangan edi. Bu hudud 5-kenglik darajasidan yuqorida joylashgan tropik mintaqalarning iliq suvlari bo'lib, u yerda siklonlarning paydo bo'lishi uchun zarur sharoitlar mavjud edi. 2025-yilda biz xavfli tendensiyani kuzatdik. Bu zona sezilarli darajada kengaydi. Yangi potensial xavfli hududlarda yashovchi odamlar uchun bu jiddiy muammo. Chunki u yerdagi infratuzilma va ogohlantirish tizimlari tropik siklonlar kuchiga mo'ljallanmagan. Aholi esa na ruhiy, na texnik jihatdan tayyor bo'lmagan tabiiy ofat zarbasiga duch kelmoqda. Shu sababli tropik siklonlar shakllanish zonasining kengayishi o'tgan yilning eng xavfli va yetarlicha baholanmagan iqlimiy signallaridan biriga aylandi. Neoguri to'foni Tinch okeanida sentyabr oyida g'ayrioddiy yuqori kenglikda shakllangan va 1997-yildan beri eng shimoli-sharqiy bo'ron sifatida tasniflangan. Noyabr oyida Shri-Lankaga zarba bergan Ditva sikloni mamlakat tarixidagi eng vayronkor to'fonlardan biriga aylandi. 1 milliondan ortiq kishi jabrlangan, 15 mingga yaqin uy shikastlangan. Halok bo'lganlar soni 460 dan oshgan. Ushbu mintaqada siklonlar kamdan-kam shakllanishi sababli og'ir oqibatlarga asosan bo'ron kuchi emas, balki bunday vaziyatga tayyor emaslik sabab bo'ldi. 135 yil ichida birinchi marta ekvatordan 5 darajadan kamroq masofada siklonlar odatda paydo bo'lmaydigan Malak bo'g'ozida shakllangan Senyar yanada nodir hodisaga aylandi. Bu yerda yer aylanishining ta'siri juda zaif va bo'ron shunchaki aylana olmaydi. Senyar shuningdek, Malayziya yarim orolining g'arbiy qirg'oqlariga chiqqan birinchi siklon va mamlakat hududiga ta'sir ko'rsatgan atigi 3-bo'ron bo'ldi. U Indoneziya va Malayziyada halokatli suv toshqinlarini keltirib chiqardi. Birgina Sumatra orolida 900 dan ortiq odam halok bo'lgan va 2,5 mingdan ortiq kishi jarohatlangan. Tornadolar. 2025-yil mart oyida halokatli bo'ron fronti AQShni kesib o'tib, mart oyida qayd etilgan eng yirik tornado avj olishini keltirib chiqardi. Bor yo'g'i 3 kun ichida butun hududlarni vayronaga aylantirgan kamida 100 ta tornado qayd etildi. Ushbu bo'ron AQShda so'nggi yillardagi eng vayronkor bo'ronlardan biriga aylandi va 42 kishining halok bo'lishiga sabab bo'ldi. Ayrim tornadolar g'oyat kuchli edi. 20-iyun kuni AQShning Shimoliy Dakota shtatidagi Enderlin shaharchasi yaqinida 21-asrning eng kuchli tornadolaridan biri yuz berdi. Quyun rasman EF5 takomillashtirilgan Fujita shkalasi bo'yicha eng yuqori toifa sifatida baholandi. Shamol tezligi soatiga 338 km dan oshdi.
Bu mamlakatda so'nggi 12 yil ichidagi birinchi shunday kuchli tornado edi. Quyun poyezdning to'liq yuklangan don vagonlarini ag'darib yubordi va bitta bo'sh sisterna vagoni deyarli 150 metr masofaga uloqtirib tashladi. Ba'zi daraxtlar ildizi bilan qo'porilib tashlangan bo'lsa, boshqalarning tanasidan faqat po'stloqsiz kesilgan qismlari qoldi. Mahalliy ferma poydevoridan butunlay uzilib tashlandi. 3 kishi tornado qurboniga aylandi. Kengligi 1,5 kilometrdan ortiq bo'lgan vayronkor quyun yer yuzida kosmosdan aniq ko'rinadigan ulkan chandiqni qoldirdi. 7 noyabr kuni Braziliyaning Parana shtatida EF4 toifasidagi tornado sodir bo'lib, shamol tezligi soatiga 300 kilometrgacha yetdi. U Braziliyaning zamonaviy tarixidagi eng fojiali hodisaga aylandi. Quyun Rio Bonito do Iguaçu munitsipaliteti hududining 90% ni vayron qildi. Bir necha daqiqa ichida shahar urush maydoniga o'xshab qoldi. Butun boshli mavzelar xarobaga aylandi. Avtomobillar esa bolalar o'yinchoqlaridek sochilib yotardi. Tabiiy ofat 6 kishining hayotiga zomin bo'ldi. 750 kishi jarohat oldi. Ulardan 30 nafari og'ir ahvolda. Noyabr oyi o'rtalarida Portugaliyaning janubidagi mashhur sayyohlik shahri Albufeirada Klaudio bo'roni paytida EF2 toifali tornado hosil bo'ldi. U ertalab mehmonxona restoranida nonushta qilayotgan bir necha o'nlab mijozlarga zarba berdi. 28 kishi jarohat oldi. Ulardan 6 nafari 2 oylikdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalar edi. 4 kishi og'ir tan jarohatlari bilan kasalxonaga yotqizildi. Quyun kemping bo'ylab ham o'tib, bir ayolning halok bo'lishiga sabab bo'ldi. Ta'kidlash joizki, hatto ikkinchi toifadagi tornado ham Portugaliya uchun mutlaqo g'ayritabiiy hodisa hisoblanadi. So'nggi 30 yil ichida Yevropa xavfli ob-havo hodisalari ma'lumotlari bazasiga ko'ra, bu yerda atigi 4 ta shunday hodisa qayd etilgan. Ulardan 3 tasi 2025-yilda sodir bo'lgan. Bu mamlakat ham istisno emas. Umuman olganda, Yevropa hududida tornadolar sonining xavfli eksponensial o'sishi kuzatilmoqda. Braziliya va Portugaliya misollari tornado geografiyasining kengayishini ko'rsatmoqda. Endi quyunlar ilgari deyarli sodir bo'lmagan joylarda tez-tez paydo bo'lmoqda. Islandiyadagi Reykjanes yarim orolida 29-avgust kuni bir vaqtning o'zida 3 ta tornado qayd etildi. Bu mintaqa uchun kamdan kam uchraydigan hodisa. 1980-yildan beri bu yerda atigi 13 ta shunday hodisa kuzatilgan edi. 3-avgust kuni Rossiyaning Yahudiy avtonom viloyatida EF2 toifali tornado sodir bo'ldi. Bu mintaqa uchun o'ta kuchli hodisa hisoblanadi. Chunki u butun tarixi davomida faqat bir necha marta, u ham so'nggi yillarda, sayyorada iqlim o'zgarishlari tezlashgan paytda sodir bo'ldi. Kolumbiyada ham tornado juda kam uchraydi. Mamlakat tarixida faqat bitta hodisa 2001-yilda qayd etilgan. Biroq o'tgan yilning 14-sentyabrida anomaliya takrorlandi. Magdalena departamentidagi San Angel shahriga kuchli tornado tashlanib, buqalar jang maydoni va uning atrofidagi inshootlarni vayron qildi. O'tgan yil oktyabr oyi oxirida Turkiyaning shimoli va g'arbida bir necha kun ichida davomida 4 ta tornado, jumladan 2 ta EF2 toifali tornado hosil bo'ldi. Ulardan biri odamning o'limiga sabab bo'ldi. Rasmiy statistik ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatda yiliga o'rtacha ko'pi bilan 2 ta, asosan birinchi toifadagi tornado sodir bo'ladi. Shuning uchun tornadolarning bunday keskin ko'payishi o'ta g'ayritabiiy hodisadir. Tornadolar geografiyasining o'zgarishi tufayli quyunlar bunday tahdidga tayyor bo'lmagan aholi zich joylashgan shaharlarga tobora ko'proq bostirib kirmoqda. Bu esa vayronagarchilik va qurbonlar sonini bir necha barobar oshirmoqda. May oyining o'rtalarida kuchli bo'ron tizimi AQShning markaziy va sharqiy qismidan o'tib, o'nlab tornadolarni keltirib chiqardi. Missuri shtatida EF3 toifadagi vayronkor tornado yirik San-Luis shahriga zarba berdi. Shamol tezligi soatiga 240 kilometrdan yuqori va kengligi 1,5 kilometr bo'lgan quyun shahar bo'ylab o'tib, yo'lida uchragan hamma narsani vayron qildi. U 5000 dan ortiq binoga zarar yetkazdi. Shahar hokimi bu bo'ronni shahar tarixidagi eng vayronkor bo'ronlardan biri deb atadi. 5 kishi halok bo'lgan, yana 38 kishi jarohat olgan. Shamol tezligi soatiga 180 kilometrga yetgan EF1 toifadagi tornado Maryland shtatining yirik port shahri va iqtisodiy markazi bo'lgan Baltimore shahriga ham zarar yetkazdi.
Voronka aholi zich joylashgan hududlardan o'tib, taxminan 9,5 kilometr uzunlikdagi vayronagarchilik izini qoldirdi. 2025-yil misli ko'rilmagan iqlim hodisalari va rekord darajadagi anomaliyalarga boy bo'ldi. Bu yerda savol tug'iladi: insoniyat voqealarning bunday rivojlanishiga yo'l qo'ymasligi mumkinmidi? Ha, mumkin edi. Allatro olimlari tomonidan texnologik yechim atmosfera suv generatorlari taklif qilingan edi. Ularning keng joriy etilishi dunyo okeanining mikro va nanoplastik bilan ifloslanishini kamaytirishga, sayyoradagi suv aylanishini va issiqlik muvozanatini tiklashga hamda oxir-oqibat iqlim vaziyatini barqarorlashtirishga qodir edi. Menimcha, ko'pchiligingiz havoni ifloslanishdan, jumladan plastikdan tozalashni va'da qilgan AGV, ya'ni atmosfera suv generatori texnologiyasini eslaysiz. Bu texnologiya global qo'llanilganda milliardlab odamlarning sog'ligi va hayotini saqlash hamda sayyorani tozalash imkonini beradigan innovatsion umid edi. Biroq biz bu imkoniyatni boy berdik. Bunday masalalarda vaqt omili hal qiluvchi ahamiyatga ega. Shuni tushunish lozimki, AGVni okean suvlarini tozalash vositasi sifatida qo'llash g'oyasini Allatro olimlari 20 yildan ortiq vaqt oldin atmosferada mikroplastik miqdori juda past bo'lgan sharoitda ilgari surgan edilar. O'sha paytda bunday texnologiyalarni joriy etish inson salomatligiga jiddiy xavf tug'dirmasdan, haqiqatan ham sezilarli ekologik foyda keltirishi mumkin edi. O'shanda AGV texnologiyasi najot bo'lishi mumkin edi. Ammo bugun atmosferada nanoplastik miqdori yuqori bo'lgani bois, u xavf tug'diradi. Bugungi kunda AGVning keng miqyosda qo'llanilishi atmosferada mikroplastik miqdorining sezilarli darajada oshishiga olib kelishi mumkin. Bu havoda nanoplastik konsentratsiyasining oshishi xavfini keltirib chiqaradi. Bu esa inson salomatligi va hayotiga tahdid soladi. Nanoplastik nafas orqali kirishi uning tanada, jumladan bosh miyada to'planishiga olib keladi. Bu esa jiddiy muammodir. G'ayrioddiy haroratlar. 2025-yilda Hindiston 124 yil ichidagi eng iliq qishni boshdan kechirdi. Bunda issiqlik to'lqinlari g'ayritabiiy ravishda erta, fevralda qayd etildi. Eng e'tiborli jihati minimal haroratlarning ko'tarilishi bo'ldi. 15-mart kuniyoq Odisha va Jarkxand shtatlarida yilning birinchi iliq kechasi kuzatildi. Biroq o'tgan yil mamlakatda faqat issiqlik rekordlari bilan emas, balki sovuq to'lqinlari ham odatdagidan erta boshlanib, keng hududlarni qamrab olgani bilan ham ajralib turdi. Iyun oyida Shimoliy Amerikada kuchli issiqlik to'lqini hukm surdi. U AQSh va Kanadada 255 milliondan ortiq kishiga ta'sir ko'rsatdi. Atigi bir hafta ichida AQShda kunlik 3000 dan ortiq rekord darajadagi yuqori harorat qayd etildi. Shu jumladan kuzatuvlar tarixidagi eng yuqori haroratlar ham. Ahamiyatlisi shundaki, rekordlarning ko'pchiligi minimal kunlik, ya'ni tungi haroratlarga to'g'ri keldi. Afsuski, bu juda xavfli tendensiya allaqachon butun dunyoda kuzatilmoqda. Bunday nihoyatda issiq va dim kechalar organizmni kunduzgi jaziramadan so'ng tiklanish imkoniyatidan mahrum qiladi. Doimiy issiqlik stressi, suvsizlanish va yurak-qon tomir tizimining haddan tashqari zo'riqishiga sabab bo'ladi. 2025-yil apreldan sentyabrgacha Yevropani bir qator keskin issiqlik to'lqinlari qamrab oldi. Bu 16500 ga yaqin kishining hayotiga zomin bo'ldi. Qit'aning shimolida bu hududlar uchun misli ko'rilmagan harorat qayd etildi. Norvegiyada deyarli 2 hafta davomida harorat 30 daraja va undan yuqori bo'ldi. Finlyandiyada esa 26 kun mobaynida harorat 25 darajadan oshmadi. Mahalliy kasalxonalar to'lib ketdi. Odamlar uzoq davom etgan jaziramadan shunchalik qiynaldiki, hatto mamlakat shimolida issiqdan boshpana sifatida muz maydoni ham ochildi. Shaharlarda shimol bug'ulari paydo bo'ldi. Yovvoyi hayvonlar suv va boshpana izlashga majbur bo'ldilar. Janubda yevropaliklar 40 darajadan yuqori issiqdan azob chekishdi. Ba'zi mamlakatlarda esa iyun oyida milliy rekordlar o'rnatildi. Italiyada kunning eng issiq soatlarida ochiq havoda ishlash taqiqlandi. Gretsiyada esa muhim sayyohlik diqqatga sazovor joylari vaqtincha yopildi. Jazirama Yevropaning o'nlab mamlakatlarida qurg'oqchilik va ko'plab o'rmon yong'inlariga sabab bo'ldi.
Rossiyada 2025-yilgi o'rmon yong'inlari mavsumi ayniqsa Baykal orti o'lkasi va Buryatiya respublikasida og'ir kechdi. Bunga kuzatuvlar tarixidagi eng kam qorli qish va eng issiq bahor sabab bo'lgan. Hududlarda harorat o'rtacha ko'p yillik ko'rsatkichlardan 5-7 daraja yuqori bo'lgan. Sibir va Arktika harorat anomaliyalari bilan lol qoldirdi. Nihoyatda sovuq iqlimga ega Yakutsk shahrida yanvar oyi rekord darajada iliq kechdi. Ayrim kunlarda harorat iqlimiy me'yordan 24 Selsiy darajadan ortiq yuqori ushlanib turdi. Kunlik maksimal harorat rekordlari 6 kun ketma-ket yangilandi. Mahalliy aholi hatto aprel boshida ham kuzatilmaydigan tol gullaganini, qayin daraxtining kurtaklari bo'rtib chiqqanini payqadi. 20-avgust kuni Kars dengizida Viza orolida tarixda birinchi marta termometr +11,6 Selsiy darajani ko'rsatdi. Bu avvalgi oy rekordini bir yo'la 2,5 darajaga oshirdi. G'ayritabiiy yuqori harorat chaqmoq bilan birga kuzatildi. Bu ushbu kengliklar uchun juda kam uchraydigan hodisa bo'lib, bu yerda 21-asrda faqat 3-marta qayd etildi. Xuddi shu kuni Taymir yarim orolining shimolida, Sterligov burnida termometrlar +23 Selsiy darajani ko'rsatdi. O'rtacha oylik maksimum esa +6,6 darajaga yetdi. Rossiyaning turli hududlarida haroratning o'zgarishi shu qadar keskin ediki, meteorologlar sodir bo'layotgan ob-havo tartibsizligini tasvirlash uchun so'z topa olmadilar. Fevral oyida Sverdlovsk viloyatining Ivdel shahrida kechasi -26 Selsiy daraja sovuq, kunduzi musbat haroratga almashdi. Atigi 12 soat ichida 28 darajadan ortiq farq mahalliy aholi uchun haqiqiy sinovga aylandi. Ayni paytda mamlakat janubida aksincha g'ayritabiiy sovuq ob-havo hukm surib, mo'l qor yog'dirdi. Fevral oyining oxiri Kabardino-Balkariya respublikasida ushbu mintaqadagi kuzatuvlar tarixidagi eng sovuq davr bo'ldi. Kubань hududidagi Krasnodar, Novorossiysk va boshqa shaharlar hamda tumanlarda suv havzalari muzlab, muzlar uyumi hosil bo'ldi. Sochi shahrida nafaqat qor uyumlarining balandligi 3 metrga yetgan tog'li hududlarda, balki qirg'oq bo'ylarida ham qor yog'di. Ko'm-ko'k maysazorlar, palmalar va gullar qalin qor qatlami bilan qoplandi. Bu mintaqa uchun g'oyat kamdan kam uchraydigan hodisadir. Noqulay ob-havo qo'shni Gruziyaga ham ta'sir ko'rsatdi. Odatda iliq bo'lgan Batumi kurort shahrida yumshoq iqlim tufayli uylarda markazlashtirilgan isitish tizimi yo'qligi sababli havo keskin sovib ketdi. Shahar shunchalik ko'p qor ostida qoldiki, kommunal xizmatlar kecha-yu kunduz ishlashga majbur bo'ldi. Yanvar oyida AQSh bir qator kuchli qishki bo'ronlarni boshdan kechirdi. 3-yanvar kuni markaziy shtatlarda haddan tashqari ko'p qor yog'di. Kanzasda qor qoplamining balandligi 46 sm-ga yetdi. Bu transport harakatining ommaviy uzilishiga, elektr ta'minotining to'xtatishiga va insonlar qurbon bo'lishiga olib keldi. Bir necha kundan so'ng tabiiy ofat mamlakatning janubi sharqini qamrab olib, 25 ga yaqin shtatda og'ir qish sharoitlarini yuzaga keltirdi va 80 millionga yaqin odamga ta'sir ko'rsatdi. Bunday sovuq va qor yog'ishiga ko'nikmagan hududlarda hayot izdan chiqdi. 20-yanvardan boshlab esa tarixiy bo'ron janubiy shtatlarni qamrab oldi va og'ir sinovga aylandi. Qor juda kam yog'adigan Meksika ko'rfazi qirg'oqlarida qor yog'ishi bo'yicha ko'p yillik va hatto asrlik rekordlarini yangiladi. Sovuq urishi va yo'l transport hodisalari oqibatida kamida 9 kishi halok bo'ldi. AQSh Milliy meteorologiya xizmati tarixida birinchi marta Luiziana va Texasning ayrim hududlari uchun qor bo'roni haqida ogohlantirdi. Fevral boshlarida Yaponiyani g'ayritabiiy kuchli qor bosib oldi. Ayrim joylarda 48 soat ichida 129 sm-gacha. Hokkaydo prefekturasining Abihiro shahrida esa atigi 12 soat ichida 120 sm qor yog'di. Bu mamlakatda ob-havo kuzatuvlari boshlanganidan buyon rekord bo'ldi. Ba'zi hududlarda qor uyumlari 4 metrdan oshib, yo'llarning yopilishiga va tomlarning qulab tushish xavfiga sabab bo'ldi. 5-apreldan boshlab Markaziy va Sharqiy Yevropa, Bolqon, O'rta Yer dengizi va Turkiyani Arktika sovug'i qopladi.
Iliq martdan keyin keskin sovuq va qor yog'ishi sovuq, qor bo'ronlari va kuchli shamolni keltirib chiqardi. Bu esa mevali daraxtlarning deyarli barcha hosilini yo'q qildi. Belarusda 270 dan ortiq aholi punkti elektrsiz qoldi. Polshada havo keskin sovib, kuchli shamol, qor va muzli yomg'ir yog'di. Ukrainada Karpat tog'larida harorat -18 darajagacha tushdi. Bolgariyada qor qoplamining balandligi 40 sm ga yetdi. Turkiyada esa harorat me'yordan 4-10 daraja past bo'ldi. Aprel sovug'idan Janubiy Koreya ham zarar ko'rdi. Atigi bir kunda Seulda harorat deyarli 25 darajadan 1,1 darajagacha pasaydi. Eng kutilmagan hodisa aprel oyining oxirida qor yog'ishi bo'ldi. Bu mamlakatda 118 yillik ob-havo kuzatuvlari davomida birinchi marta sodir bo'ldi. Dekabr oyi o'rtalarida Saudiya Arabistonining shimolida kuchli shamol va qalin tuman bilan birga mo'l qor yog'di. Qor nafaqat tog' cho'qqilarida, balki ularga tutash sahroli tekislarda ham yog'di. Havo harorati Selsiy bo'yicha -4 darajagacha tushdi. Bu mintaqada deyarli 30 yil ichida ilk bor kuzatilgan bunday hodisa bo'ldi. Yanada g'aroyib hodisa 25-dekabr Rojdestvo kuni Argentinada qor yog'ishi bo'ldi. Holbuki bu paytda Janubiy yarimsharda yozning avji pallasi edi. Salta va Jujuy viloyatlarining baland tog'li hududlarida harorat +1 darajagacha pasaydi. Bu qishki harorat bo'lib, yoqqan qalin qor strategik ahamiyatga ega yo'llarda transport harakatini izdan chiqardi. Ob-havoshunoslarning ta'kidlashicha, sovuq havo oqimlarining shimolga tomon bunday uzoq siljishi mutlaqo g'ayritabiiy hodisadir. Ayni paytda Braziliyaning janubi sharqini aksincha g'ayritabiiy issiqlik qamrab oldi. Harorat +37,2 darajagacha ko'tarildi. 4 kun ichida San-Paulo shahrida dekabr oyining eng yuqori harorati rekordi 3 marta yangilandi. Holbuki bu oyda o'rtacha maksimal harorat 28,3 darajani tashkil etadi. Bir necha 10 yillik ichida yangi oylik rekord o'rnatilishining o'zi kamdan kam uchraydigan hodisa, ammo bu 4 kun ichida 3 marta sodir bo'lishi juda katta anomaliya. Seysmik faollik. (2025) yil butun dunyoda seysmik va vulqon faolligi keskin oshgan yil bo'ldi. Bunda gap shunchaki hodisalar sonining biroz ko'payishi haqida emas, balki butun manzaraning sifat jihatidan o'zgarishi to'g'risida ketyapti. 3 va undan yuqori magnitudali zilzilalar soni grafikiga qarang. Siz asta-sekin o'sishni emas, balki keskin sakrashni ko'ryapsiz. Yaqindagina 5 magnitudali, ayniqsa undan kuchliroq zilzila jahon yangiligi bo'lardi. Bu haqda ommaviy axborot vositalari yozar, mutaxassislar fikr bildirar, keng jamoatchilik muhokama qilardi. Bugun esa biz 5 magnitudali seysmik hodisalar shunchalik tez-tez sodir bo'layotgan voqelikda yashayapmizki, ular e'tiborni tortmay qo'ydi. 6 va hatto 7 magnitudali zilzilalar esa afsuski oddiy hodisa sifatida qabul qilina boshlandi. Bularni odatiy narsadek qabul qilish o'ta xavfli xomxayoldir. O'tgan yili sodir bo'lgan minglab bunday hodisalarning ayrimlarini eslaylik. 7-yanvar kuni Tibetda 608 magnitudali kuchli zilzila yuz berdi. Asosiy silkinish va 600 dan ortiq aftershoklar, o'nlab qishloqlar va 3600 dan ortiq uylarni vayron qildi. Tabiiy ofat oqibatida 126 kishi halok bo'ldi. Minglab odamlar qattiq sovuq qish sharoitida boshpanasiz qoldi. 3-iyun kuni O'rta Yer dengizi akvatoriyasida 508 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Turkiyaning Mugla viloyatida 75 kishi jarohat oldi. Ularning aksariyati derazadan sakrab, tan jarohati olgan. Ushbu hududda seysmik faollikning kuchayishi mahalliy aholini shunchalik vahimaga soladiki, har qanday silkinish chuqur stressga sabab bo'lyapti. Ushbu zilzila paytida 14 yoshli qizda og'ir vahima xuruji boshlandi. Afsuski, shifokorlarning barcha sa'y-harakatlariga qaramay qiz vafot etdi. Avgust va oktyabr oylarida Belikesir viloyatida 6 magnitudadan yuqori bo'lgan ikkita zilzila yuz berdi. Seysmologlarning ma'lumotlariga ko'ra, bu davrda mintaqa uchun g'ayrioddiy yuqori seysmik faollik kuzatilgan. 3 oy ichida 12 mingga yaqin seysmik hodisa qayd etilgan.
31-avgust kuni Afg'onistonning sharqiy viloyatlarida 6 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Mamlakatda 2200 dan ortiq kishi halok bo'ldi va 3300 dan ortiq kishi jarohat oldi. Kuchli va sayoz aftershoklar, ulardan 3tasi 5 magnitudadan oshgani, asosiy silkinish paytida faqat qisman shikastlangan uylarni yer bilan yakson qildi. Ko'plab qishloqlar vayronaga aylandi. Ba'zi eng ko'p zarar ko'rgan hududlarga yetib borishning iloji bo'lmadi. Odamlar o'z yaqinlarini qutqarish uchun loy va tosh uylar vayronalarini qo'llari bilan tozalashga majbur bo'lishdi. Filippin arxipelagida bir qator kuchli zilzilalar yuz berdi. 30-sentyabr kuni kechqurun Bogo qirg'oq shahri yaqinida 6.9 magnitudali zilzila qayd etildi. Bu so'nggi 10 yil ichida Filippinning markaziy mintaqasidagi eng kuchli zilzilalardan biri bo'ldi. Zilzila o'chog'i xavfli darajada sayoz, atigi 5 kilometr chuqurlikda joylashgani tufayli bu juda katta vayronagarchilikka va kamida 69 kishining halok bo'lishiga sabab bo'ldi. 10-oktyabr kuni mamlakatning janubida yana ikkita kuchli seysmik hodisa qayd etildi. Birinchisi 7.4 magnitudali zilzila Tinch okeani akvatoriyasida sodir bo'ldi. Silkinish Mindanao orolidagi o'nlab aholi punktlarida sezildi. Ko'chalarda mashinalar kuchli tebranib, odamlar vahimaga tushib, uylaridan yugurib chiqishdi. Ikkinchisi 6.8 magnitudali zilzila taxminan 10 soatdan so'ng yuz berdi. U vaziyatni yanada og'irlashtirdi va allaqachon zarar ko'rgan hududlarda yangi vayronagarchiliklarni keltirib chiqardi. Tabiiy ofat natijasida 8 kishi halok bo'ldi, yuzlab odamlar jarohat oldi. Seysmik faollikning kuchayishi Drake bo'g'ozi hududida ham kuzatildi. 2025-yilning 6 oyi davomida u yerda 7 magnitudadan yuqori bo'lgan 3 ta zilzila qayd etildi. Holbuki butun kuzatuvlar tarixida bu mintaqada atigi 4 ta shunday zilzila bo'lgan edi. 2025-yil bugungi kunda ma'lum bo'lgan seysmologiya qonunlariga mutlaqo mos kelmaydigan g'ayritabiiy va rekord ko'rsatkichlarga ega zilzilalarni namoyon etdi. 28-mart kuni markaziy Myanmada 7.7 magnitudaga ega bo'lgan kuchli siljishli zilzila yuz berdi. Bunday seysmik hodisalar juda kamdan kam uchraydi va eng vayronkor hodisalardan biri hisoblanadi. Ularni tovushdan tez harakatning seysmik muqobili deb atash mumkin. Myanmada yer qobig'idagi uzilish janubiy yo'nalishda sekundiga 5 kilometrdan ortiq tezlik bilan tarqaldi. Bu ulkan vayronagarchilikka sabab bo'ldi. Mamlakatda minglab uylar, ibodatxonalar, masjidlar va asrlik tarixiy yodgorliklar qulab tushdi. Elektr ta'minoti va telefon aloqasi butunlay uzildi. Ko'chkilar, vayron bo'lgan ko'priklar va yo'llar ba'zi hududlarni tashqi dunyodan uzib qo'ydi. Halok bo'lganlar soni 3800 kishidan oshib ketdi. Zilzila markazidan 1000 kilometrdan ortiq masofada Tailand poytaxti Bangkokda binolar kuchli silkindi. Minglab imoratlarda yoriqlar paydo bo'ldi. Shaharda qurilayotgan 30 qavatli osmono'par bino qulab tushib, kamida 22 kishining umriga zomin bo'ldi. 20-iyul kuni Rossiyaning Kamchatka yarim orolida 7.6 magnitudali kuchli zilzila yuz berdi. Mutaxassislar 6 va undan yuqori magnitudali minglab keyingi silkinishlarni so'nib borayotgan aftershoklar seriyasi deb baholashdi. Biroq ularning barchasi zamonaviy tarixdagi eng kuchli seysmik hodisalardan birining darakchilari bo'lgan forshoklar bo'lib chiqdi. 30-iyul kuni viloyat markazi Petropavlovsk-Kamchatskiydan 149 kilometr uzoqlikda 8.8 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Hatto seysmik faollikka ko'nikkan Kamchatka aholisi ham zilzilaning uzoq davom etganidan lol qoldi. Bu ulkan zilzila 10 minglab aftershoklar, jumladan 7 magnitudadan yuqori hodisalarni keltirib chiqardi. Ular deyarli yarim yil o'tsa ham so'nmay, yarim orolning aholi yashaydigan joylarida yuzlab silkinishlar sezilmoqda. 19-sentyabr kuni Tinch okeani hududida 7.8 magnitudali zilzila seysmologlarning prognozlarini yana puchga chiqardi. U juda kuchli bo'lib, Rossiya Fanlar akademiyasi yagona geofizika xizmati direktorining ta'kidlashicha, aftershoklar tarqalishini tavsiflovchi mavjud ilmiy modellarning hech biriga to'g'ri kelmadi. Biroq Kamchatkada sodir bo'layotgan voqealar qonuniy jarayon hisoblanib,
ALLATRA xalqaro olimlar hamjamiyati tomonidan ishlab chiqilgan ilmiy modelni yaqqol tasdiqlaydi. Bu Sibir magmatik plumining ta'siri bo'lib, qizigan magma oqimining bosimi Sibirdan tashqarida ham litosferaga tarqalyapti. U gidravlik porshanga o'xshab, kontinental blokning chekkalarida ulkan kuchlanishni hosil qilyapti. Aynan shu joylarda eng kuchli geodinamik jarayonlar kuzatilyapti. Kamchatkadagi kuchli zilzilalar ketma-ketligi klassik chegaraviy effektning namunasidir. Tabiiyki Sibir, jumladan uning Arktika qismi ham o'z hududi ostidagi ulkan magma o'chog'iga befarq qolmaydi. Va aynan 2025-yilda bu mintaqa o'ziga xos bo'lmagan seysmik faollikni namoyon eta boshladi. 28 fevral kuni Laptev dengizida 5.3 magnitudali zilzila yuz berdi. 8-iyun kuni Shimoliy Muz okeanida Frans Iosif yeri arxipelagidan shimolida 5.3 magnitudali silkinish qayd etildi. Bu mintaqa uchun g'oyat yuqori ko'rsatkich hisoblanadi. Butun instrumental kuzatuvlar davrida bu hududda atigi ikkita 5.1 magnitudali seysmik hodisa qayd etilgan edi. 20 kundan so'ng Yakutiya shimolida 5.1 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Biroq 2-mart kuni Krasnoyarsk o'lkasining qutb doirasi ortida Norilsk shahridan 650 kilometr uzoqlikda sodir bo'lgan 5.1 magnitudali zilzila alohida e'tiborga loyiq. Bu kuchli silkinish seysmik jihatdan tinch hisoblangan Taymir hududida 1900-yildan buyon qayd etilgan birinchi g'oyat g'ayrioddiy hodisa bo'ldi. Bu misollarning o'zi Sibir magmatik plumi butun insoniyat uchun haqiqiy xavf ekanligini va uning yorib chiqishi sayyoraviy miqyosdagi halokatga olib kelishi mumkinligini tushunish uchun yetarli. Ammo yechimi yo'q deb tuyulgan bu muammoning oddiy va mantiqiy yechimi bor edi. Gap boshqariladigan degazatsiya, ortiqcha gaz va lavani chiqarib yuborish orqali plumning magmatik tizimidagi bosimni maqsadli pasaytirish haqida ketyapti. ALLATRA olimlari tomonidan taklif etilgan bunday yondashuv Sibir plumining ehtimoliy otilishining oldini olishga, shuningdek sayyoraning umumiy isishini va yer po'stlog'iga magmaning ichki bosimini sezilarli darajada kamaytirish orqali global iqlim holatini barqarorlashtirish imkonini berardi. Ammo hozirgi kunda biz duch kelayotgan vaziyat mutlaqo aniq. Sibir plumini rejali degazatsiyaga tayyorgarlik ko'rishimiz mumkin va zarur bo'lgan payt ortga qaytmas tarzda boy berildi. Yumshoq aytganda, bu yo'l endi birontamiz uchun ham imkonsiz bo'lib qoldi. Tushuntirishga ijozat bering. 2025-yilda Yer seysmik faollikning yangi bosqichiga kirdi. Buni o'zingiz ham kuzatyapsiz. Plum ta'siri natijasida bir hafta ichida 7 magnitudadan yuqori bo'lgan ikkita kuchli zilzila yuz berdi. Dastlab Alyaska va Yukon chegarasida 7 magnitudali, atigi 2 kundan so'ng esa Yaponiya qirg'oqlari yaqinida 7.6 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Bu shunchaki tasodif emas. Bu Sibir plumining yer postiga ko'rsatayotgan bosimi tufayli yuzaga kelgan chuqur jarayonlarning alomatlari. 2025-yil bizni bir qator geodinamik rekordlar va g'ayrioddiy hodisalar bilan hayratga soldi. Sibir magmatik plumining degazatsiyasiga tayyorgarlik ko'rish asl muddati xalqaro hamkorlik yaqindan yo'lga qo'yilgan va butun dunyodagi eng yaxshi mutaxassislar to'liq jalb etilgan taqdirda kamida 4 yilni tashkil etadi. O'z navbatida bu insoniyatga xavfsiz vaqtning qimmatli zaxirasini ta'minlagan bo'lardi. Sibir plumi istalgan paytda sayyoradagi hayotni yo'q qilishi mumkinligi haqidagi doimiy qo'rquvda yashamasdan, boshqa o'sib borayotgan tahdidlarni bartaraf etishga e'tiborni qaratish imkoniyatini berardi. Ha, 1 yil oldin degazatsiya jarayoniga tayyorgarlik ulkan xavf-xatarlar bilan bog'liq edi. Hozir esa bu butunlay ma'nosiz bo'lib qoldi. 4 yildan so'ng har qanday aralashuv bir martalik portlovchi, ya'ni bir zumda sodir bo'ladigan va o'ta kuchli plum yorilishini keltirib chiqarishi mumkin. Bu juda kuchli shishirilgan havo sharini igna bilan teshishga o'xshaydi. Endi yo'qotilgan vaqt tufayli rejali degazatsiya biz oldini olishga harakat qilayotgan o'sha falokatni keltirib chiqarishi mumkin.
we have been trying to avert. O'tgan yilgi o'sha eng kuchli tabiat ofatlari, vayronagarchiliklar, yo'qotishlar va insoniy azob-uqubatlarga nazar tashlar ekanmiz, beixtiyor yana va yana shunday xulosaga kelamizki, agar harakatsiz qolmaganimizda bularning oldini olish imkoniyati bor edi. Afsuski, vaqt qaytarib bo'lmas darajada boy berildi. Mazkur videoni fundamental tadqiqotlar va aynan nimani yo'qotganimizni chuqur anglab yetgan insonlarning harakatlari natijasida yaratilgan ilmiy ommabop filmning bir qismi bilan yakunlaymiz. Bu odamlar vaziyatga ko'nikmay, butun insoniyat uchun ufqda paydo bo'lgan nozik, ammo hali ham mavjud imkoniyat uchun kurashmoqdalar. Demak, endi siz elektrostatik zaryad nanoplastikni yemrovchi kuchining asosi ekanligini bilasiz. Buni tushungan holda, Allatri ilmiy guruhi birinchi bo'lib nanoplastikni elektr zaryadini to'plash va ushlab turish imkoniyatidan mahrum qilish bo'yicha strategik yo'nalishni taklif qildi. Agar biz mikro va nanoplastikning zaryadini yo'q qilsak, bu nafaqat ularning inson salomatligiga ko'rsatadigan halokatli ta'sirini bartaraf etadi, balki biosferadagi ortiqcha energiyani ham yo'qotishga yordam beradi. Aks holda bu energiya to'planib, geodinamik inqirozni chuqurlashtiradi va tabiiy ofatlarning kuchayishiga olib keladi. Biz uzoq vaqt davomida hali vaqtimiz bor, insoniyat sodir bo'layotgan voqealarni anglash, tushunish va munosabat bildirish imkoniyatiga ega bo'ladi degan tasalli beruvchi xom xayolda yashadik. Biroq bu vaqt allaqachon o'tib ketdi. Hozirgi asosiy vazifamiz qaytib bo'lmas nuqtaga yetib bormasimizdan oldin aqlimiz va ozgina vaqtimiz bor ekan, yechim topishga ulgurish. Ammo buning uchun butun insoniyat avvalo sodir bo'layotgan voqealarning haqiqiy ko'lamini anglab yetishi shart. Shundagina biz butun ilmiy salohiyat va resurslarimizni yechim izlashga yo'naltira olamiz. Ko'rib turganingizdek, bunday murakkab muammoni hech bir inson, tashkilot yoki millat yakka o'zi hal qila olmaydi. Allatri ilmiy hamjamiyati ushbu yechimni 20 yildan buyon izlayapti. Garchi u hali topilmagan bo'lsa-da, biz uning mavjudligiga ishonamiz. Javob fizika, kimyo va biologiya fanlarining tutashgan nuqtasida ekanligini tushunamiz. Demak, yechimga erishish mumkin va uni topish omon qolishimiz uchun hayotiy ahamiyatga ega. Ko'p yillik tadqiqotlar davomida biz butun jahon hamjamiyatining sa'y-harakatlarini zudlik bilan birlashtirish zarurligini aniq anglab yetdik. Faqat birgalikda harakat qilibgina biz bu ulkan vazifani hal etishimiz va eng qadr-qimmat narsa hayotni saqlab qolishimiz mumkin. Hayot uchun kurashishga arziydi.